Katta rahmat. Mana bundan yo'qsiz ham o'tib shular tashkil qilib, bir yoqqa Toshkentdan Chaqirib borib, Amrobodga yetgan shular katta rahmat. Mana shunday kim omayla ko'payaversin, elimiz tinch o'lsin, yurtimiz avoq bo'lsin. Kelasi namozlarni mana 4 kun o'qiyapti, bu o'tda kelasi namozlarda hamma mana shunday qalbga bo'lib bo'lajak katta rahmat. Keling, Bahrom aka keling. Bahrom akamizga so'zni olgandi, Laziz akamizga so'zni olgandi. Mana yosh yigitlarimizdan ham so'zni olganmiz. Gapiradiganlar bo'lsa, malol. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum hurmatli hisobdoshlar, mahalladoshlar, yigitlar, ukalar. Operatsiya mana bugun qishlog'imizga katta bir tantana, to'y tantana. Buni sababchilari mana shu xalqimiz, qishlog'imiz xalqi, yoshlari. Xo'p, avvalo hammamizga Ramazon muborak bo'lsin. Mana shu qadrdoshilar muborak bo'lsin. Alloh taolo mana shu kun nasib qilgan ekan mana shu oxirgi yutishda bu osonlik bilan bo'lgan yo'q. Bu ham jihatli bilan, birikish bilan bu yigitlar sizlar haqiqiy juda sarasiz katta. Ya'ni bu hadisga ham shundayki, agar insonlarga ozor beradigan bir narsa yo'lga yotgan bo'lsa, kimki o'shani yo'ldan olib tashlasa, unga juda ham katta ajr, hasanatlar bor. Bu endi bunga hozir asfaltga bo'lyapti. Bu kimdir mehnati bilan, kimdir moddiy puli bilan, kimdir duosi bilan xizmat qilishdi. Hammalariga katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Bundan da mana shu buni boshlashni Lazizjon raisimiz, keyin mana hokim yordamchisi Boburjon, hammasiga rahmat. Hamisha yaxshilikka hammamizni Alloh taolo mana shu hayot namozlariga yetkazsin. Mana shu yo'lga o'ynab kulib, bayramlar qilib, mana bugun qadrgacha hammalaringizga muborak bo'lsin. Chiroyli tantana bilan bayramlarni o'tkazinglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Katta rahmat. Laziz aka keling. Laziz akaga ham so'z navbati beraylik. Keyin bilan qo'shiqlarni davom. Assalomu alaykum. Aziz qishloqdoshlar, mahalladoshlar, zo'rmisizlar? Hammalaringizni bugungi tadbir bilan, yutuqlar bilan, g'alaba bilan kelayotgan ro'za namozlaridan chin yurakdan tabriklayman. Va yuqoridagi parvonboni gaplariga, Bahrom akaning gaplariga qo'shilamiz. Har doim shu qishlog'imizda birdamlik yo'qolmasin. Hammani xonadoni yaxshi kunlar bo'lsin. Mana shu tashabbusni vujudga xalq uchun, or uchun, yurti uchun jon kuydirgan mana shu o'g'il, qizlar, yigitlar, opalar hammasi kattaga rahmat. Mana shu kecha kunduz xizmat qilindi. Bu narsa katta narsa-da bu. Buni 10 yil, 20 yilda ham qilib bo'lmaydigan ishlarni mana 20 kunga taqdirni hal qilyapti. Rahmat ana shular. Shu birdamlik bo'lsa, kuch birlikda deb bekorga aytmaganda, birdamlik bo'lsa hamma narsa bo'ladi. Shuning uchun Xudo taolo hamma xonadoni yaxshi kunlar bo'lsin. To'g'ri yo'lda Xudo taolo o'zi adashtirmasin. Har doim yaxshi kunlarimiz bo'lsin. Mana shu yerga xizmat qilgan, homiylik qilgan qishloqdan, fermerlardan, ichki ishlar xodimlaridan, doktorlardan, tadbirkorlardan, barcha sohaning egalaridan, qishloq xo'jalik sohasini, cho'ponlardan, hammasidan, nuroniy, oqsoqol, buvalardan, momalardan yordam qilingan hammalari mehnatlariga rozi bo'lsin. Rahmat, o'shalarning ham xonadonlari yaxshi kunlar bo'lsin. Mana shu yigitlarni ham nasib bo'lsa bundan ham zafarlari quchib kerakli qishloqqa kerakli bo'lgan men boya bir gaplashdik. Kelasi yil masjid bir katta bir yaxshi taklif bo'ldi. Sport zallarni yutib namunali qishloqqa aylantiraylik nasib bo'lsa. Hammalaringizga katta rahmat. Birdamligimiz abadiy bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Rahmat sizlarga. Katta rahmat akamizga ham